Sizler yoshlar telekanali e'tiboringizga doirdan tashqarida reality shousini havola etishni boshlaydi. Sizga yaxshi ma'lum, bizda 10-mavsum davom etmoqda va qizlarimiz o'tgan davrlarimizda bir qancha murakkab shartlar bilan sinalib ham ulgurdilar. Bu shartlar qanday shartlar edi? Keling, yana bir kere eski olamiz. Ha, qozonda pishgan mazali taomlarni mazza qilib iste'mol qilamiz. Lekin u qoraygandan keyin oqartirish payiga ham tushish kerak. Voy! Qizlar bu kim kuydirib ko'rganmi qozon? Ovqat pishirganman-u, lekin qozon kuydirmagan ekanim. Voy, inimcha og'irmi? Voy, og'irligini. Yon, yon, yon. Olovimizga cholg'oni qo'yish kerak, kartoshka bilan yeyimiz oxirida. Suv, suv. Sen bora. Tananing kremni erib ketmasin. Yona qol, yona qol. Arjiga chiq. Dildona qo'shiq ayting. Az qo'shiqim chiqib turibdi. Makyaj maqib ketdi. Osillar. Ovqat pishdimi? Isitmam 38ga chiqdi manimcha. Maniki qaraq. Qozoning? Qozoning yonmadi. Voy! Sher yozay desam yoq titrar barmog'im. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kameralar oldida ishonchim barbod qilma. Duo qilib qo'yinglar qozon egasi. Duo qil, duo qil, ovqatinglar. Qozonimni nomi qora qozon ekan, shundan bilib oldimki, bu oqarmaydi. Bu shart menga yoqdi. Keyingi shartlar qanaqa bizga noma'lum. Hammaga omad. Voy, mana bunaqa demaymizmi? Yoshlarda. Ana shunaqa izlar biz qizlarimizni kutilmagan va qiziqarli shartlar bilan sinashda davom etamiz. Bugungi shartchi ular uchun murakkablik qilmasmikin? Tez fursatda men shartni e'lon qilaman. Hozir esa qizlarni kutib olamiz. Qizlarjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Demak, manzil O'zbek milliy qo'g'irchoq teatr binosining yonginasida edi. Kimda qanday taxmin bor? Bugungi shart nima bo'lishi mumkin? Nazarimda qo'g'irchoq o'ynatsak kerak. Shunday fikr bo'lishi tabiiy edi. Bu ish qo'lingizdan kelarmikin? Qo'rqmayapsizmi? Qiziqarli bo'lsa kerak. Hozir hayajon bor. Ichkarida qanday jarayon bo'ladi? Hozircha o'zim ham bilmayman. Lekin aktyorlar sizga bunda yaqindan yordam berishadi. Vaqtni ketkazmaymiz va 10-mavsumning 4-chi sharti tomon yo'l olamiz. Ketdik. Mana bugun 4-chi shartga ham yetib keldik. Bundan keyingi shart qanaqa bilmadim-u, lekin bundan oldingi shartlarga qaraganda bu shart qiziqarliroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Sababi qo'g'irchoq teatri menga yoqadi. Binoni ko'rib, biz qo'g'irchoq o'ynatamiz degan xayolga keldim. Qo'limdan keladimi yo'qmi bilmayman. Qo'rqmayman. Shartlar ajoyib tarzda o'tyapti. Ayniqsa menga juda ham yoqgani qozonni oqartirish sharti bo'ldi. U juda ham qizg'in tarzda kechdi. Bu shartlardan juda ko'p narsalarni o'rganyapman. Hozir biz qo'g'irchoq teatri yonida keldik. Bu yerga meni nazarimda qo'g'irchoq o'ynatsak kerak. Hozir biz bu yerda qo'g'irchoq teatrida qo'g'irchoq o'ynatsak kerak deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Aktyorlarimiz jamoasi va nihoyat sizlarga aytilgan Doiradan tashqarida loyihasining 10-mavsum ishtirokchilari yoningizga olib keldik. Bugun ularga o'zingizning sohangizni biroz bo'lsa-da mahorat dars sifatida o'rgatasiz va qanchalik qo'llardan keladi buni sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Teatrimizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Qo'limizdan kelgancha aktyorlik mahoratidan ularga ozgina bo'lsa ham sirlarni o'rgatib va mana shu loyiha chiroyli chiqishida o'z hissamizni qo'shishga tayyormiz. Rahmat. Qizlar, savollar bo'lsa, bemalol gaplashib olishingiz mumkin. Men sizlarni chetdan kuzataman. Omad. Sizlarga men savolim bor, Loloxon Sanjarbek. Avvallari qo'g'irchoq teatrida bo'lganmisiz?
bo'lmagansiz. Demak, spektakllar ko'rmagansiz, faqat televizor orqali ko'rgansiz xolos. Bugun esa sizlarni birinchi marotaba Qo'qirchoq teatri aktyorlari sifatida sinab ko'ramiz. Tayyormisiz bu sinovimizga? Tayyormiz. Juda ham yaxshi. Unda bo'lsa, Lolaxon, bemalol qizaloqlarimizga Qo'qirchoq teatri aktyorlarining sir-sinoatlari va qanday qo'qirchoqlar o'ynatishini o'rgatishingiz mumkin. İltimos qilgan bo'lardim aktyorimiz Sanjarbekdan ham. O'zingizlarni qiziqtirgan, xohlagan savollaringizni bemalol berishingiz mumkin. Biz qo'limizdan kelgancha sizlarga javob berishga harakat qilamiz. Qo'g'irchoqlarga ovozni ham o'zimiz beramizmi? Ovozini o'zingizlar berasizlar. Endi biz berib turmaymiz, sizlar o'ynatayotganda. Sahnada ham o'zimiz qo'g'irchoq o'ynatamiz va ovozni ham o'zimiz beramiz. Payt kelsa raqs ham tushamiz, payt kelsa qo'shiq ham ijro etamiz. Shuning uchun sizlar xohlasangiz qo'shiq, aytib berishingiz mumkin, she'r, masal. Bu endi sizlarni tasavvuringizga bog'liq. Agar savolingiz yo'q bo'lsa, demak, Lolaxon, hozir biz qizlarimizga noodatiy tarzda qo'g'irchoqlarni taqdim etamiz. Ya'ni qizlarimiz qo'g'irchoqlarni eng qulayini olishga harakat qilishlari mumkin. Biz shuning uchun ham avvaldan mana bunday Lolaxon qo'llar turibdi. Tayyorlab qo'yganmiz. Ha, cheklar tayyorlab qo'yganmiz. Hozir ular birma-bir, demak, tortishadi. Marhamat. Sekin, qizlar hammamizga yetadi, uchtagini o'zi. Quyoncha. Olmaxon. Kampir. Mana qizlar qo'g'irchoqlarni tanlab olishdi. Ana endi biz ularga qanday qilib jonlantirish va sir-asrorlarni sekin-asta o'rgatamiz. Mahorat. Mahorat darsi o'tamiz albatta. Demak, bizni tomosha qiling. Professional aktyorlar qizlarimizni kutib olishdi va ularga biroz bo'lsa-da mahorat darsini o'tab berishdi. Lekin bu qizlarimizni aktyor sifatida o'zlarini bir muddatga his qilishlariga yetarlimikin? Albatta, biz yetarli deya olmaymiz, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan qizlarimizning mahorat va intilishiga ishonch bilan qaraymiz. Ularga omad tilaymiz va ularni sahnaga taklif etamiz. Birinchi shart gerbali yasashdan yaxshi baho oldim. Ikkinchi shart tikishdek kesib olganim uchun 2 baho oldim. Uchinchi shart qiziqarli qozon kuydirdik. U ham yaxshi baho oldim. Bunisini bilmadim. O'ylab qarasam, Qo'g'irchoq teatriga hali kelmagan ekanman va bugun ilk bor tashrif buyurdim. 4-chi shartga yetguncha qadar nazarimda Dildona meni raqibimga o'xshaydi. Barcha qizlar shartni a'lo darajada bajaryapti. Shartlar juda ham qizg'in tarzda kechyapti. Xo'sh, teatrimizga yana bir bor xush kelibsiz. Odatda sizlar mana tomoshabin bo'lib, sahnaning u tomonida bo'lishingiz mumkin edi. Lekin hozir biz sizlarni birinchi marta sahna ortiga, aktyorlar ishlaydigan joyga taklif qildik. Bu yerda endi har xil yo'nalishdagi qo'g'irchoqlar turidan foydalanamiz. Demak, mana shu sahnada shirma bor ekan, demak, shirmaning ustida faqatgina tepadagi qo'g'irchoqlar ishlatiladi. Ya'ni bular yoki qo'lqop qo'g'irchoqlar yoki simli qo'g'irchoq. Ayni damda hozir biz mana shu qizlarga sinov uchun qo'lqopli qo'g'irchoqlarni taqdim etdik. Va ularni ishlash jarayonini mana Lolaxon hozir ko'rsatib beradilar, tushuntirib o'tadilar. Qo'lqopli qo'g'irchoqlarda mana barmog'imiz bo'lsa, jimjiloq hamda mana bu barmog'imiz, endi mana qo'lim kichkina bo'lgancha barmoqlarim mana bu qo'liga tiqaman. Birta qo'liga va bosh barmog'imni ikkinchi qo'liga maxsus patronlar bor, joy maxsus tiqib olishingiz kerak. Va gabit esa mana bu ikkita barmog'imizning o'rtasida turish kerak. Boshini mana boshqaramiz va ikkinchi qo'limiz bilan mana gabitni past qismidan ushlab bemalol boshqaramiz. Men hozir ustidan ko'rsatyapman sizga. Sizlar bu jarayonni qo'g'irchoqni ichidan amalga oshirasizlar. Marhamat, sinab ko'ring. Hammasi joyida, mana sizda maxsus mexanikasi bor, og'iz ishlaydi. Siz tushunib olibsiz. Mana og'izni ham gapirganingizda, asosan unli harflarni talaffuz qilganingizda og'zi ochiladi. A, O harflarida ochiladi. Ko'p ochsangiz unchalik chiroyli ko'rinmaydi. Har bitta qo'g'irchoqning xarakteridan kelib chiqqan holda ularda o'ziga xos yurishi bo'ladi. Yurish plastikasi. Masalan, yoshi katta bujonlarimiz qanday yurishadi? To'g'ri qomatda yurishmaydi, to'g'rimi? Biroz egilgan bo'lish kerak, ozgina egilgan, munkillagan va mayda qadam bo'ladi. Menimcha, Olmaxon sakrab-sakrab, yengilgina shoxdan-shoxga sakrab yuradi. Mana bu yoqda pruzhinka ham qilingan-ku, bu pruzhinkachi. Ushab olib, bemalol gavdasi egilishi uchun maxsus. Mana ikkita barmog'ingizni siqib oling. Gabitni. Xo'sh, o'rganishyaptimi? Harakat qilishyapti. Birinchi qadam tashlashyapti. Aha.
Hazır birinchi o'rinda o'sha taklif Lolaxon aytganlarida qo'g'irchoq turi bilan tanishib olgan holda uning qobiliyatlari, ya'ni nimaga qodirligini bilib olish kerak bo'ladi. Xarakterlardan avval deb o'ylayman, chunki bu birinchi masala qo'g'irchoqning egiluvchanligi, bukiluvchanligi, balki qayerdir ishlar o'sha joylarni ko'rib, bilib o'rganib olishimiz kerak. To'g'ri. Mexanikali qo'g'irchoq faqat sizga mana nasib bo'lgan ekan. Kampirni o'zingiz olibsiz. Bularda esa gabitada pruzinasi bo'lgani sababli ularni boshini bemalol o'ngga, chapga, pastga, orqaga buka olishi mumkin. Lekin bularni og'iz ishlamaydi. Faqat shu harakat orqali ifoda etib berishimiz kerak bo'ladi va o'zimizni gapirayotgan so'zlarimiz bilan. Lekin mana bu kampirda juda ham yaxshi tomoni, mana u gapirayotganda qarang, og'iz haqiqatan qimirlaydi va aniq tomoshabinga yetib boradi. Kim gapirayotgan? Sizlarda qiyinroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun iloj boricha qo'l yaxshi ishlaydi. Keyin gapirayotganda og'iz ishlamasligi munosabati bilan boshi ozgina qimirlab turishi kerak. Va agar ikkita qahramon gaplashayotgan bo'lsa, o'zaro kimdir gapirayotganda ikkinchi qo'g'irchoq harakat qilish kerak emas. Chunki kim gapirayotgani noaniq bo'lib qolishi mumkin. Qiyinroq keldi. To'g'ri, biroz qiyinroq. Biz ham hattoki mana shu qo'g'irchoqlarni o'ynatishni, ya'ni jonlantirishni boshlaganimizda eng paytda o'rganganmizda biroz qiyinroq. 4 yil o'qiganmiz o'rganish uchun. Tezlik bilan sizlar o'rganib ola olmaysiz. Albatta. Tomoshabin ham biladi va biz ham bilamiz. Berib qo'g'irchoqingizni. Biroz noqulay bo'lyapti dedilar, men ko'rmoqchi edim. Bu hamkasbim Sayyorxon qo'g'irchoqlari. Xo'sh, qarang. Qiz bo'ladi. Oxirigacha ham iloji boricha sikkunacha ham qo'lingizni joylashtirib olasiz. Mana ikkinchi qo'lingiz ham bemalol yordam berishi mumkin. Ikkinchi qo'lingiz bilan mana aylant boshini qimirlatsangiz bo'ladi. Men hozir mana bu qo'lim bilan qimirlatyapman. Agar bitta qo'lda qiyinlik qilsa. Keyin yurganda ham to'g'ri emas, biroz egish kerak oldinga, ha? Qarash uchun. Baboy tushuntirgandek, qaragandan keyin albatta biroz orqaga ko'rganligini, nima deydi, munosabat bildirish kerakmi? Hamma narsada ham. Mana ko'rdingizmi? Barmoqlari mana bemalol ishlaydi. Ushlay olasiz nimadir. Quyonboy, kel do'st bo'lamiz. Albatta do'st bo'lamiz. Voy boya sen do'st bo'lmayman degandingku? U ertakda. Ha, lekin hayotda biz haqiqiy do'stmiz, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Endi esa menga pufakchangni sovg'a qil. Qizlar sahnaga chiqqanda hayratu hayajonlarini yashira olishmadi, chunki ular qachonki teatr binosiga tashrif buyurganlarida faqatgina o'zlarini tomoshabin sifatida ko'rishgan. Bugun esa vazifa butkul boshqa. Shunday ekan, biz ularga omad tilaymiz. Qizlarimizga esa aktyorlarimiz o'ziga xos bir usulda bu vazifani topshirmoqdalar. Demak, boshladik. Yuribsiz nabirangizni. Hay do'stlar, deb chaqirib o'tib ketishingiz mumkin. Siz alohida o'zingizdan ketib chiqib. Masalan, siz sabzi qidirib yuribsiz. Yoki ukangizning ketidan quvlab yuribsiz, yoki bo'ridan qochib ketyapsiz. Qanday qochib ketasiz? Demak, bu yog'i biroz o'zlarini o'ylashlari va dunyo qarashlariga bog'liq. Biz ularni keling, bo'sh qo'yaylikda. Zimdan kuzatib turaylik. Qanday va harakat bo'lar ekan. Marhamat. Ijodiy parvozlar. Demak, men boshladim. Salom, bolajonlarim. Sizlarga issiqqina non yopib beraymi? Nima deysizlar? Tandirim ham qizib turibdi. Hozir boshlayman. Siz esa non yopganda mening oyim she'rini aytib turasizlar. Kelishdikmi? Non yopganda mening oyim shirkuncha issiq yopar doim juda mazali sedanali jizzali kulcha juda mazali sedanali jizzali yegan sarim yegim kelar, rahmat oyi degim kelar,
yegan sari yeyim kelar, rahmat oyi deyim kelar. Barakalla bolajonlarim. Nabiram qayerda qoldi ekan, ko'rmadinglarmi? Dostonu. Voy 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 qoqilib ketdim. Buvilarning yomoni bo'lmaydi. Menga shart juda ham yoqdi. Lekin anchagina qiyinchiligi ham bor. Unda bu shartda baland ovozda gapirish kerak ekan. Aktyorlik mahorati ham kerak bo'ladi. Biroz qiyinchilik tug'dirdi, lekin qiziqarli shart bo'ldi. Men boshladim. La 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 la. Chiqatdan. La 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 la. Dugonajon, qayerda qolib ketding? Yo'qotib qo'ydim. Shu yerda kutib turganim yaxshimikin, ha? Qayerdandir sabzini yig'di kelyaptimi? Oh, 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 oh. Tezda turib, qidirib topaman. Qayerdandir quyonni yig'di kelyaptimi? Bo'ri-mi? Tezda qochish kerak. Qayerga qochsam ekan? Ko'zlarim ko'rmayapti. Quyonni qulog'im ekan yoki tulki mani? Qani, yaqinroq boraychi. Qo'rqib ketdim-ku. Voy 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 voy. Bu tarafga qochsammikin, ha? Dugonajon, qayerda qolib ketding? Quyon voy! Bu yoqqa kel! Samsi bilan karam bor ekan, mazza qilib yeymiz. Bo'rini ko'rmadingmi? Yo'q, men bo'rini ko'rmadim. Qaysi tarafdasan? Bor, ana shu yerda sabz bilan karam bor. Sekin ularni olginda, o'z uying tomon ravona bo'l. Yaxshi. La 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 la. Hayajonli. Qiyin ekan. Birinchi marta bajarishga shartga kirishdan oldin ham, shartga kirish jarayonida ham shu o'zimga ishonib, qiziqib kirdim. Shart menga yoqdi. Xursandman. Biz başladık. La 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 la. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Va alaykum assalom. Bizga qarab oling. Olmaxon. Ha, biz bu yerdamiz. Ha, qani, Mustafa, Mustafa, yaxshi ko'rdingiz. Ha, o'sha biz bo'lamiz. Olmaxon. Ha. Sen hali yong'oqlarni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Voy, yong'oqlaring qani? Uyda qolib ketibdi. Uyda qolib ketdi. Sen bunday chiroyli kiyinib qayerga ketirsa menga qarama, bir xijolat qilgan. Hozir uyimizga mehmon kelyapti. Hozir men mehmonlar uchun chiroyli dasturxon yozib, ko'rpachalar tushayman. Voy, ana bo'lmasam, yaxshi-ku. Qani, bo'la qolmag'on. Endi to'xtab qolaymi? Tanchiq kerishim kerak. Dasturxonlar tayyor. Nima ovqat qilsam ekan? Shirinroq bo'lsin. Ha, ko'proq bo'lsin. Yong'oqli pirog qila qol. Yong'oq deyapsanmi? Yong'oqni qayerdan olaman? Voy, demak, pirog ham yo'qmi? Undan ko'ra mantiq qilaman. Voy, ana bo'lmasam. Mantiq nimali bo'ladi? Sabzili. Sabzili? Ha? Voy, quyovoy sabzisi senda bildi. Ha, unda men mantiq qilgani ketdim. Voy, charchab ketdim. Mantilarim pishdi. Bay bay bay, hidini aytmaysizmi? Kelinglar sizlar ham. Albatta boramiz. Men mehmonlarni kutib olay. Mehmonlar osmondan uchib kelyapti. Bo'ldi. Ey, bo'ladi. Shartlar juda ham qiyin bo'ldi. Oson emas ekan, ham sahnaning ortida gapirish, ham harakat qilish, ham aktyorlik mahorati.
Rostayam qiynaldim. 10-chi mavsum ishtirokchi qizlarining bugungi shartni bajarishlarini chetdan kuzatib, xullas, biz ularga maqtov so'zlarini yog'dirishni juda ham xohlaymiz, lekin bahoni hakamlarimiz berishadi. Tez fursatda siz bugun kim qanday natijani olganini bilib olishingiz mumkin. Azizlar, siz ham qizlarni faol qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Buning uchun ekraningizda namoyish qilinayotgan Telegram manzillari sizga yaqindan yordam beradi. Demak, tez fursatda natijalarni bilamiz. Do'ppilar kiysam yarashar boshimga, o'smalar qo'ysam yarashar qoshimga. Do'ppilar kiysam yarashar boshimga. Biz kelyapmiz. Assalomu alaykum. Olmaxon, sen ham kela qol. Men ham kelyapman, buvijon. Assalomu alaykum. Sizni sog'inib ketdim-ku, diydoringizga to'yay. Shoshma, menga ham qolsin. Voy, meni shirin to'ylarim. Assalomu alaykum. Buvijon, katta bo'lib ketibsizlar. Sizni juda ham sog'inib ketdim-ku, buvijon. Issiq nonlaringizni sog'indik. Sizlarga issiq non olib qo'yganman. Bunchalar yaxshisiz buvijon. Kelinglar birga o'tirib yeymiz. Yo'q, to'xtang. Avval uylarni saramjon qilishimiz kerak. Meni qornim ochdi-ku. Yaxshisi uy tozalaymiz hozir, keyin esa birgalikda o'tirib nonushta qilamiz. Mayli. Buvijon, siz o'tiravering, hamma ishni o'zimiz qilamiz. Rahmat, bolajonlarim. Ketdim men shayon ortidan. Voy, buni qarang. Ular hamma joyni tozalayapti. Voy, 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 biram ozoda. Ana shu burchaklarni tozala olmaxon. Sog' bo'l. Rahmat. Hamma joy chang bo'lib ketibdi buvijon. Chaqirsangiz tez-tez kelib turamiz. Voy, quyon voy, olmaxon. Chaqirishim shartmi? O'zingiz kelib tozalab bersangiz bo'ladi-ku. Kechiring buvijon. Xo'p, mayli. Qo'llaringizni yuving. Birgalikda nonushta qilamiz. Qani ketdik. Mana bugungi shartni sarhisob pallasiga ham yetib keldik. Endi bizni bir-biridan ajoyib bo'lgan ishtirokchilarimizni baholash payti keldi. Bu juda ham to'g'risini aytsam mas'uliyatli. Albatta. Ham qiyin bo'lyapti. Hamda juda ham qiyin bo'lyapti, chunki ulardan professional ijroni kutish bu noto'g'ri desak ham bo'ladi. Ularni bugungi ijrolarini o'zingiz ham ko'rdingiz va sizni ham fikringiz, menimcha bizni fikrimiz bilan bir xil bo'ladi deb o'ylayman. Hayajon bor-da har bir ishtirokchida, shuning uchun ana shu hayajonni qanday yenga oladilar? Keyin 100%-100 bilishga harakat qilib ko'ramizmi? Farzonaxon, o'zi hayotda siz qanaqa qizsiz? Pishchaqchaqmi yoki og'ir bosiq? Men hayotda og'ir bosiq xarakterli qizman. Shuning uchun ham kampir shoyingiz og'ir bosiq. Munosabatlarni ko'rsatishni xohlamaydi. Demak, siz o'zingizni sizda o'tayotgan hayajon, his-hayajonlarni oshkor qilavermaysiz har doim, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin og'ir bosiq insonlar ham baribir xursand bo'lishadi va kulishni bilishadi. Albatta. Aytingchi, siz qaysi kasbni tanladingiz? Kelajakda, ya'ni qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz? Men kelajakda jurnalist sohasini tanladim. Hozirda Milliy universitetni bosma ommaviy axborot vositalari jurnalistikasi yo'nalishiga o'qiyman. Mana shu yo'nalish bo'yicha faoliyat yuritadigan bo'lsangiz, hayajonni va uyatni biroz chetlab o'tish kerak bo'ladi, chunki siz jur'atli bo'lishingiz kerak, sarohatroq bo'lishingiz kerak. To'g'ri, har bir vaziyatga to'g'ri kelib qolishingiz mumkin, to'g'rimi? Kerak hozir albatta kelishgan holatda shu kampirsha bizga qandaydir yangilik yo yangilik aytib bersin yoki she'r aytib bersin yoki qandaydir bir masalan monolog sifat bir so'zlar she'r aytib bering. She'r aytib beradi. Kampir bo'lib faqat. Yo'q. Endi ko'nglingdan chiqara olmaysan. Umringda quyoshdek porlay beraman. Ming yillar qariga ketganingda ham men seni samoday chorlay beraman. Ismingni tonglarga yozaman maqtal. G'onchalar bargida uxlay beraman. Yo'q. Vaqting mening siz bo'la olmasiga. Men seni har lahza yo'qlay beraman. Jamoa joyi. Afarin.
Kemperini ham ilacı bor çalgamagan holda og'izlarini qimirlatib turdingiz. Bu yaxshi albatta. Gerçi, lekin harakat qilsangiz sizdan chiqarkan tovushingizda bor ha? Xarakter bor. Demak, endi sizga qo'yadigan meni bahoyim tur bo'la qolsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Yuzma-yuz suhbatlashganda baribir ham insonni yaqinroqdan bilasiz-da. Shirmani orqasida uni faqat mahorati, ijro mahoratiga baho bera olasiz. Hozir suhbatlashganimizda juda ham mana she'r aytishlari ham juda ham ifodali, ta'sirlandik to'g'risi. Agar qo'g'irchoq ham shunchalik so'zlay olganda, albatta plus 10 ball qo'ygan bo'lardim, lekin sahnada tushib ketdi. To'g'ri ushlolmadingiz, o'zi belidan ham juda ham pastga tushib ketdi. Bu juda ham qo'pol xato hisoblanadi. Lekin men ham sizga 4 ball qo'yaman, chunki tomosha zalidagi masalan ishtirokchilar bilan suhbatingiz bemalol suhbatlasha oldingiz. O'zingizni yo'qotib qo'ymadingiz, bizga juda ham ma'qul bo'ldi. Siz bilan hozir muloqot qila oldingizmi? Kelajakda jurnalist bo'lganingizda ham o'zingizni tomoshabinlaringiz bilan bemalol muloqot qila olasiz va meni balim 4 bahom. Rahmat. Odatda aktyorlarni baholashganda o'zini bo'limlari bor. Masalan, ijro uchun, ya'ni mahorati, nutq uchun, uning ovoz yo'naltira bilishi, ifodali o'qishi. Lekin bu, hozir hamkasblarim aytgandek, bu professional darajadagi aktyorlarni baholash. Sizlarni unaqa baholay olmaymiz. Sizlarda hozir mana shu qisqa muddat ichida nimanidir tayyorlab bizga ko'rsatishga harakat qilganlaringizni baholaydigan bo'lsam, yomon baho qo'yish niyatim yo'q. Kamchiliklaringizni mana hamkasblarim aytib o'tishdi. Men takrorlanib o'tirishim shart emas, shuning uchun mayli men ham sizga 4 baho qo'yaman. Mana. Rahmat. Eng asosiysi shu kampirni ijro etayotgan paytingiz, qo'shiqlar bilan boyitganingiz va albatta imkon qadar ochib berishga harakat qilganingiz uchun hammamiz to'r qo'ydik. Agar bu narsalar bo'lmaganda, xafa bo'lmasangiz, undan past qo'yishimiz mumkin edi. Nazarimda meni bahoyim past bo'lishi kerak edi va shu oxirida she'r aytganim tufayli balim ko'tarildi deb o'ylayman. Ana endi hamkasblar, keyingi ishtirokchimizni baholaymiz, Sevdora. Biz hozir Lola bilan gaplashib o'rganimizda mana shu qizda nimadir bor degan fikr bo'ldi bizda. Shuning uchun ham men sizga 5 ball qo'yaman. Rahmat. Men ham 5 ball qo'yaman, chunki bu meni sevimli qahramonim Quyonvoy. Sahnada ham tushib ketmadi sizni qo'g'irchog'ingiz, yerostiga kirib ketmadi, sakrab-sakrab yurdi, maqsad bilan chiqdi, maqsad bilan ketdi. Endi ovoz to'g'ri yo'naltirish, boshqa narsalarni gapirib o'tirmayman. Yutuqlaringiz shu va sizga meni ham bahom 5. Katta rahmat. Men baho qo'yishdan oldin so'ramoqchi edim, sizni o'zingizga nimadir qiyinchilik tug'dirdimi, ya'ni nimalar bilan to'qnashdingiz? Albatta qiyin bo'ldi. Baribir birinchi marta ovoz berish jarayoni qiyin bo'lar ekan. Keyin qo'g'irchoqni harakatlantirishda ham ozgina qiynaldim. Shu. Demak, asosiy qiyinchiliklar. Hayajon bo'ldi. Teatrga boy suhbatimiz davomida, ya'ni tanishgan chog'imizda umuman kelmaganman dedingiz. To'g'ri. Ammo o'zingizni hech mana shu kasbda tasavvur qilganmisiz? Aktrisalik kasbini. Qilganman. Yoshligimdan men qiziqqanman o'zi. Mana shunaqa kadr orti ovoz berish jarayoniga, dublyaj jarayoniga. Sahnadan sira ketgisi kelmadi. Men gapirsak ham sahnada qolaydi. Bo'rovoydan qo'rqsa ham boshlasa ham, sahnani tark etganlari yo'q. Men shuning uchun so'ragandim. Balki sizga qiziqdir bu kasb deb. Endi nima deyman? Men ham mayli 5 baho qo'yib qolaman sizga. Rahmat, katta-katta. Ishni sizga deyman. Sizga ham rahmat, omad. Rahmat. Kayfiyatim juda zo'r, chunki men yaxshi ball oldim, eng yuqori ball. Bu darajada uddalayman deb o'ylamagandim, chunki baribir hayajon bo'ldi. Lekin shu uddaladim. Mana do'stlar, keyingi ishtirokchimiz, so'nggi. Ya'ni so'nggi ishtirokchimiz. Nima qiyinchiliklar tug'dirdi sizga aynan mana shu olmaxon? Hayajonlandim. Bu aniq bo'ldi, bilindi. Hozirdan hayajonlantiraman, oyoqlarim qaltiradi. Bu ham bilinib turibdi. Nega olmaxoningiz doimo qayerdadir bir tepalardami yoki yon atroflarga qarab yurdi, ammo sira biz tomonga qaramadi. Sizni hayajoningiz o'sha olmaxonga ham o'tib ketdimi? U ham hayajonlanib ketdi. Mana endi qarayot. Nasi uyaldi. Yomon emas, albatta. Endi bahoga keladigan bo'lsam, ko'p gapirib o'tirmoqchi emasman. 4 baho qo'yaman. Endi 5 qo'ya olmayman, chunki
kamchiliklar bor. Siz qaysi kasb egasi bo'lmoqchisiz? Hali bir qarorga kelganim yo'q. Hammasi oldinda. Hali hammasi oldinda. Hayot ko'rsatsa. To'g'ri. Ishlaringizga omad. Men ham hamkasbim fikrlariga qo'shilaman, qaytarib o'tirmoqchi emasman va to'r baho sizga. Xafa bo'lmaysiz. Besh baho uchun yaxshilab harakat qilish kerak edi. İkinci marta boshqalarni ko'rib ancha nima deydi o'zingizda kuch topdingiz-a, qanaqa boshqarish kerakligini. Qancha ko'rsa, shuncha boshqalarning kamchiligini, yutuqlarini o'zida ham o'sadi, to'g'rimi? Shu to'rga ko'tarildingiz. Ya'ni baribki 3-sida ko'rsatganingizni 5-ga chiqardingiz. Endi buning imkoni yo'q. Menga masalan to'g'risi, sizning harakatchanligingiz yoqdi. O'zingiz shu hayajoningiz bor ekan, afsuski bizning sohada, ya'ni bizning kasbda hayajon eng xalaqit qiluvchi unsurlardan biri desa bo'ladi. Hayajonni yengib, faqatgina yengib nimagadir erishish mumkin. Hozirgi gaplarimizdan ham hayajon sizni bosayotgan bo'lishi mumkin, lekin aslo unday bo'lmasin. Hayot shunisi bilan ham qiziq, gohida unday, gohida bunday. Har doim ham g'alabalar bo'lmaydi bizda. Shuning uchun aslo gaplariga hamkasblaringizga xafa bo'lmang. Bu shunchaki shart. Xursand qiling. Mayli, xursand qilaman. O'ch sizga, davay. Men sizga agar boya boshida aytganimdek, agarda o'sha tepalarda ancha qolib ketmangiz yoki yonlarga ancha qaramaganingizda men sizga 5 baho qo'yardim. Shuning uchun xafa bo'lmang, sizga bahoim 4. Hakamlar yaxshi o'rgatishdi, yaxshi baholashdi. Shunday qisqa muddat ichida mana shu mahoratli ishga o'rgatish anchadan beri o'zim ham chetdan turib tomoshabin sifatida hech nazar tashlamagan ekanman. Juda ham qiziq. O'rgatish qiyin emas, men uchun baho qo'yish qiyin bo'ldi, to'g'risi. Xafa bo'lishga o'rin yo'q, to'g'rimi? Endi to'g'risini aytsam 5 baho qo'yishning o'zi to'g'rim deb o'ylayman bu yerda. Men to'g'risi juda ham past baho qo'ysam kerak deb o'ylagandim. Endi mayli, xafa qilmaylik deb. Eng asosiysi menimcha, meni nazarimda baribir o'zini yenga olish. Mana shu joyda bir gapni aytmoqchiman. Ishtirokchilarga omad tilaymiz. Keyingi shartlarda yaxshi natijalarni qo'lga kiritib, albatta edi hamma g'olib bo'lsin deymiz, lekin baribir bitta g'olib bo'ladi. Buni shirinligini qarang. Qizlar, bugungi shart sizlarga yoqdimi? Juda yoqdi. Quvnoq shart bo'ldi bugun. Qizlarimiz mazza qilib ishlashdi. Loyiha esa yana bir shart bilan final sari yo'l oladi. Bizni kuzating, bizdan uzoqlashmang. Doiradan tashqarida reality show'si albatta yoshlarda.